Barchangizga assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar Islom Vlogs kanalini kuzatmoqdasiz. Aziz do'stlar, bugungi videoroligimiz noodatiy videorolik bo'ladi. Sizlarga men uy sharoitida mevali kokteyl tayyorlashni o'rgataman. Kokteylni ko'pchilik hamma bilsa kerak. Bugungi kokteylimiz qulupnay mevasidan bo'ladi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi qulupnay, muzqaymoq va Coca-Cola. Uy sharoitida siz ham bu kokteylni tayyorlay olasiz. Hozir biz birinchi o'rinda qulupnayimizni blenderda aralashtirib olamiz. Bu qulupnayni biz olib kelib, birinchi po'stog'idan tozalab, yuvib, kokteyl uchun tayyorladik. Va aziz do'stlar, birinchi o'rinda qulupnayni qo'shib va qulupnay ancha maydalanib olgandan keyin muzqaymoqni qo'shib, videorolik davomida kuzatib boring va o'zingiz guvohi bo'lasiz qay tarzda kokteyl tayyorlashimizni. Unday bo'lsa biz boshladik. Biz bilan qoling, bizni kuzatishda davom eting. Aziz do'stlar, biz qulupnayni hozir bir blender ichiga joylab oldik. Endi biz blenderda buni aralashtirib maydalab olamiz va so'ngra muzqaymoqni joylaymiz. Mana aziz do'stlar, ko'rib guvohi bo'lyapsiz va buni yaxshilab aralashtiring. Dostlar, aytish esimdan chiqibdi, blenderga qulupnayni solgandan keyin 50-55 soniya ichida aralashtirilishi shart. Juda bo'lmasa 1 daqiqa. Mana hozir qulupnayni aralashtirib oldik, bu tayyor va bunga mana muzqaymog'imiz ham ancha erib qopti, bu foydali, bu biz uchun yaxshi. Agar muzqaymoq qattiq bo'lsa, ozgina ishimiz qiyinlashadi va biz muzqaymoqni solishni boshladik. Mana aziz do'stlar, hozir muzqaymoqni ham blender ichiga solib oldik va yana bir marta aralashtirib olamiz. Chunki hozir kola qo'shmasdan blenderda muzqaymoq va qulupnayni aralashtirib olamiz, undan keyin oxirida kola qo'shamiz va tayyor holatga keladi. Aziz do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Aziz do'stlar, men bunga aniq javob beraman. Kokteylimiz juda ham ajoyib chiqadi. Chunki men oldin 2 yil oldin, 2-3 yil oldin bir muzqaymoqxonada, ya'ni amakim ish boshchiligidagi muzqaymoqxonada ishlab, mana shunday kokteyllar, muzqaymoqlar sotganman. Ana shu paytda menga amakim mana shu qulupnaydan kokteyl tayyorlash sirlarini menga o'rgatgan. Mana aziz do'stlar, aralashtirib ham oldik va aziz do'stlar, oxirgi jarayon, endi kokteylimizga oxirgi jarayonda kola qo'shamiz. Aziz do'stlar, hozir agar kolani ko'p quymoqchi bo'lsam, bu ko'pik bo'lib tushib ketishi mumkin. Shuning uchun buni aralashtirib, aldab kola qo'shamiz. Mana aziz do'stlar, oxirgi bosqich, bunga yana ozgina kola qo'shib, yana bir 30 soniyacha aralashtirsak, kokteylimiz tayyor bo'ladi va demak, mana shuncha, mana shu darajada kola quyildi. 1 litrli koladagi mana shu aziz do'stlar, mana oxirgi bosqichimiz
Aziz dostlar, ozgina kolamiz kam bo'pti va bunga yana ozgina kola qo'shamiz. Ozgina to'ladi, hech narsa qilmaydi. Xo'p, yana ozgina quysak, mana shuni o'zi yetarli bo'ladi. Demak, agar aziz do'stlar, sizlarning uyingizda mana shunday blender bo'lmasa, qoshiqda ham yoki deb mikserda aralashtirsangiz ham bo'laveradi. O'zingizga bog'liq. Mana aziz do'stlar, va nihoyat kokteylimiz ham tayyor bo'ldi. Mevali kokteylimiz. Qulupnayli kokteyl. Xo'sh. Hozir endi bunga birinchilardan bo'lib Jamshid baho beradi. Jamshid, o'zing baho berib ichib ko'rasan. Aziz do'stlar, yoqimli ishtaha. Jamshid, nima deb o'ylaysan, o'rtoq qanaqa chiqdi? O'rtoq qo'ling dars turmasin, asosini chiqdi. Xo'p, yana kokteyllarning bundan ham zo'rlari bor. Xudo xolisa, mana o'zing fikringni bildirgan, qanaqa chiqqanini aytib bergan. Zo'r lekin. Ko'ringlar, azizlar, tavsiya qilamiz. Mana do'stimiz aytgandek retsept. Xudo xohlasa, aziz do'stlar, kutinglar videorolikni. Bundan keyingi videoroliklarda bundan ham qiziqroq va yana qolgan mevalardan ham ajoyib kokteyllar qilsa bo'ladi. Chiqarishda davom etaman. Kommentariyada yozib qoldiring, qaysi meva kokteyl tayyorlashni. Keyingi videoroliklarimizda mana shu sizlar aytgan mevaga kokteyl tayyorlab ko'ramiz. Videorolik yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Islom Vlogs hamda Zel Auto admini Jamshidbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.